Assalomu alaykum. Men ismim Asbek Yusupov. IELTS'dan 3 marta o'g'ri 9 ball olganman va Writing'dan 2 marta 8.5 ball olganman. Hozirda IELTS'dan o'quv markazining asosiy IELTS instruktorlaridan biriman. Siz bu video darsni ko'ryapsizmi? Demak, katta ehtimol bilan Writing'ingiz 6-6.5 balldan qotib qolgan va shuni 7 plusga olib chiqmoqchisiz. Endi bu video darsda nima qilganmiz? Bu video darsda bitta bir xil mavzuga yozilgan ikkita esseyni olganmizda nimaga bittasi 6-6.5 bo'lyapti, nimaga bittasi 8 plus olayotganligini tushuntirib berib, shu orqali siz ham o'sha qilayotgan ba'zi bir common mistakelaringizni ko'rsatib qo'yish orqali natijangizni yarim bir ballga oshirmoqchimiz. Shuning uchun bu video darsni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan siz qilayotgan xatolaringizni tushunasiz, balkim hammasini emasdir, lekin eng muhimlarini tushunib turib, o'zingizni shu orqali yarim bir ballgacha writing ballingizni ko'tarsiz bo'ladi. Demak, boshladik, let's go. Bu yerda aytganimda bitta mavzu, o'sha mavzuga yozilgan ikkita esseyda introduction, body paragraphlar va conclusionlarni birma-bir yonma-yon qo'yib ko'rib chiqamiz. Nimaga bittasi 6-6.5 bo'lyapti, nimaga bittasi 8 plus bo'lyapti? Shu orqali siz nafaqat sizni nima 6-6.5 ushlab turganini, balkim nimalar orqali 8 plusga chiqib ketsiz bo'lishi mumkinligini ham ko'rasiz bo'ladi. Endi mavzuimiz nima? Mavzuimiz shu. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, discussion savol turi ekan. Bu yerda asosiy topikimiz International Sports Competitions yoki International Sports Events, ya'ni xalqaro sport competitionlar bo'lsa musobaqalari. Bunga misol uchun Jahon Kubogi futbol bo'yicha yoki Olimpiada o'yinlari kiradi. Bular o'sha xalqaro, demak, sport musobaqalari hisoblanadi. Shularni o'tkazish yaxshimi yomonmi degan savol. Kimlardir yaxshi deyapti, kimlardir yomon deyapti. Shundan xohlasangiz unisiga, xohlasangiz bunisiga qo'shilib turib, lekin ikkala tarafdan qaysi biriga qo'shilishidan qat'iy nazar, narigi tarafda baribir diskus qilishingiz kerak bo'ladi. Agar diskus qilmaydigan bo'lsangiz, faqat bir tarafda o'zim javob beradigan bo'lsangiz, task response'ga sizga 5 ball qo'yiladi. Shuni esdan tuting. Xo'p, endi discussionda ikkala taraf menimcha deyarli hamma diskus qiladi. Ketdigina introduction bo'ylab boshlaymiz. Nimaga bittasi 6-6.5 qotib qolgani, nimaga bittasi 8 ball olyapti? Introduction bo'yicha boshlaydigan bo'lsak, bu yerda men o'sha farqlarni hali key underline qilmadim yoki bold qilib nimaga bu, nimaga u bo'layotganini aytmadim. Siz o'z ikkala introductionni o'qib ko'ringda, o'ziga savol berib ko'ring. Nimaga bunisi 6.5 ga o'xshab turibdi va nimaga bunisi 8 bo'lib turibdi? O'rtada bu esselarning hammasida, ikkalasida ham grammatika xatolariga deyarli e'tibor bermaymiz. I repeat, grammatika xatolariga deyarli e'tibor bermaymiz. Vocabularyga ham unchalik ko'p e'tibor bermaymiz. Asosan biz e'tibor beradigan narsa, juda ham ko'pchilik qiladigan xato bu task response va coherence cohesion bo'yicha va aynan shu ikkita area bo'yicha AI sizga ko'p yordam bera olmaydi va aynan shu ikkita area bo'yicha ko'p o'qituvchilar ham yaxshi narsa o'rgata olmaydi. Shu video darsda katta ehtimol bilan siz o'qituvchingizda o'rganmagan narsalarni o'rganishingiz mumkin. Xo'p, bu yerda guess qilib turgan bo'lishingiz mumkin 6.5 bilan 8 buni o'rtasida to'g'ri. Ba'zi bir farqlar bor, grammatik jihatdan farqlar bo'lishi mumkin. Vocabulary bo'yicha ham farqlar bo'lishi mumkin, lekin o'zingizga ko'proq savol bering. Task response bo'yicha, okay, coherence cohesion bo'yicha qanaqa xatolar bo'lyapti? Xo'p, endi men sizga tushuntirib beradigan bo'lsam, birinchi bo'lib, bu yerda asosan mavzuni paraphrasingida noto'g'ri ketyapti. Chunki mavzuga qaytib borishimiz mumkin, menimcha shart emas. Xohlasangiz video shu joyda pauza qilib, mavzuga boring, mavzuni ko'rib keyin qaytib kering. Mavzu nima edi? Good or bad. Ya'ni o'sha xalqaro sport musobaqalarini o'tkazish yaxshimi yomonmi? Bu yerda nima qilgan? Ko'proq yomon tomonlari bor, yaxshi taraflaridan, lekin menimcha yaxshi taraflari yomon tomonlaridan ko'p. Bu to'g'ri paraphrasing emas. Yaxshi yomonni paraphrasingga positive negative desiz bo'ladi, beneficial harmful desiz bo'ladi yoki harmful o'rniga detrimental desiz bo'ladi, to'g'rimi? Shunga o'xshagan so'zlarni ishlatsiz bo'ladi. Lekin bu yerda shunchaki more drawbacks than benefits and more benefits than drawbacks bo'lib qolgan. Bu qaysi savol turiniki? Bu advantages disadvantages savol turini strukturasi. Va o'shini discussionga ishlatib qo'ygani uchun birinchidan mavzuni noto'g'ri paraphrase qilyapti. Ikkinchidan boshqa essay turiga ishlatilgan strukturani bunga ishlatib qo'yapti. Ikkala taraflama ham essayda 6 ballga tushiriladi. Essayda 6 ball degani opshi umumiy hisobda 6 ballga tushmaydi. Task responseda 6 ballga tushiriladi. Endi nimaga men tarafda 8 plus desek, birinchidan qarang. Bu yerda it's true that deb boshlangan, to'g'rimi? Unga deyarli no problem, lekin bu yerda it's true that deb turib odatda problem solution savol turlarini boshlaymiz, one yoki two part savollarni boshlaymiz yoki ba'zan advantages disadvantages savol turlarini ham it's true that deb boshlasak bo'ladi, lekin bu fraza overused, ya'ni juda ham ko'pchilik ishlatadi. Examlar shuning uchun ham buni ko'rganda
ozgina ana ko'ngli boshqa yanami degan hissiyot bo'lishi mumkin. Chunki o'qituvchi sifatida ham men buni juda ko'p ko'raman o'quvchilarim esselarni o'qiganda. Va o'zimda nima bor? Ya'ni men 8 plusli deb ko'rsatgan essemda people have different views on. Ya'ni bu orqali men aytayapman, bu discussion essay. Chunki discussion essayda boshini shuna qilib boshlanadi odatda. Odamlarda har xil fikrlar bor. Chunki ikkita fikr bormi? Ikki taraf bormi? Demak, odamlarda har xil fikrlar bor. People have different views on yoki about something. Bu orqali discussion savol turida keyin. Endi mavzuni paraphrase qilyapman. Mega events deyapman. E these events deyapman. Them deyapman. Bu yerda o'sha sports events de, mega events, these events, them deb turib men paraphrase qilyapman. Bu yerda esa hech qanaqa paraphrase bo'lmagan, it degan xolos. Va undan tashqari, qarang. Nimaga these themlar muhim bu yerda? Introductionda ikkinchi gapida mavzu, ya'ni hosting international sports events degan narsani umuman qaytarmagan. To'g'ri, it bor xolos, lekin keyingi gapida, ya'ni benefit potential downside'dan ko'proq deganda nimani benefiti? Nimani yomon tarafi? Degan narsani aytmagan. O'sha narsani aytib ketmaydigan bo'lsangiz, yana task response 6 ga tushadi. Bu xatoni keyin ham qaytargan. Unga kelamiz. Lekin hozirdan aytib qo'yay, siz introductionda ikkinchi gapida ham, undan oldingi mavzuda ozgina bo'lsa ham paraphrase qilib ketishingiz kerak. Men bu yerda nima deganman? These events yoki them deganman. Va paraphrasing ham good or badda qanaqa paraphrase qilganman? Xo'p, badda argue against, ya'ni shunga qarama, shunga qarshi fikrlashadi. Bu o'sha yomonga. Good bad deyishdonga shunga qarshi fikrlashadi. Agar shunga xayrixoh bo'lib fikrlashadi desiz, argue in favor of desiz bo'ladi. Endi ham argue against, ham argue in favor of demadim-da, argue against ishlatdimmi? Demak, argue in favor of da keyinroq ishlataman dedim-da. Bu yerda uni ishlatishdoniga men shularga qo'shilaman. Bu orqali meni fikrim. Discussionda bitta narsani esidan chiqarmang. Bu fikr faqat sizga bo'lmasligi mumkin. Bu fikr boshqa odamlarga ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham men shunaqa fikrlarga odamlarga qo'shilaman deysiz, to'g'ri. Shunchaki men shunga ishonaman deyishdan ko'ra. Xo'p, bu yerda demak, ba'zi bir odamlar shunga qarama-qarshi fikrlashiga qaramasdan, men shu, ya'ni bu eventlarda positive development overall deb hisoblaydigan odamlarga qo'shilaman. Shu orqali men ham discussion essayligini bildirdim, ham gurorbatni to'g'ri paraphrase qildim va ham mavzuni bir marta bo'lsa ham aytib ketdim ikkinchi gapimda. These events then deb turib o'z aslida ikki marta aytib ketdim. Va bu mavzuda, demak, mega events deb turib, international sports events'da mega events deb turib paraphrasing ham qila oldim. Shular tufayli mendagi 8 plus, bu esa 6 da qotib qolgan. Task response jihatdan. Qolgan uchalasi 7 olgan taqdirda ham o'g'ri 6.5 bo'ladi. Lekin grammatikasini hisobga oladigan bo'lsak, hozir kamida 2 6 turibdi. Grammatikaga 6 va bu task response'ga 6, coherence cohesion bilan vocabulary 7 turibdi. Endi essayda qolgan jihati bo'yicha shu ikkalasi, ya'ni shu to'ralasi o'zgarmagan taqdirda ham o'g'ri 6.5 bo'ladi. Ketdik. Ketdik deyman. Xo'p. Main paragrafga keladigan bo'lsak, birinchisi 6.5, ikkinchisi 8. Yana aytaman, vocabulary bo'yicha ko'rmaymiz. Birinchi bu body paragraph vocabulary bo'yicha ancha yaxshi. Men katta ehtimol bilan o'ylayapman, menimcha GPT dan olingan vocabulary ishlatgan, chunki agar shunaqangi zo'r vocabulary ishlatib turib, bunaqangi yomon grammatika bo'lishi bu katta ehtimol bilan iloji yo'q narsa-da. Chunki bunaqangi zo'r vocabulary'si bor odamda grammatikasi ham odatda yaxshi bo'ladi. Yoki bunaqangi yomon grammatikasi bor odamda vocabulary'si bunaqa yaxshi bo'lmaydi. Shuning uchun o'sha qayerdandir external help bo'lgan, ya'ni tashqaridan artikl olingan yoki boshqa narsadagi vocabulary'larni olib turib yozilgan, lekin grammatika ko'p xatosi bo'lganligi uchun bu vocabulary'larni o'zi o'rganmaganligini bildirib qo'ygan. Lekin bu yerda biz o'sha narsalarni ko'rmaymiz. Biz asosan task response va coherence va cohesion bo'yicha ko'rib chiqamiz. Endi coherence cohesion bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, birinchi topic sentence. Discussion savol turib bo'lganligi uchun narigi tarafda birinchi bo'lib aytib ketamiz, ikkinchi bo'lib paragraph o'zimiz taraf bo'ladi. Bu clear. Endi nimaga men body paragraphimni birinchi gapni highlight qilib qo'ydim? Chunki u taraf narigi tarafmi? Siz tarafingiz emasmi? Shunchaki there are some problems deyish yaxshi emas. U yerda bir necha sabablar bor, odamlar shunaqa deb o'ylashiga degan gap kerak. Chunki u narigi taraf. Odamlar, boshqa odamlar shunaqa o'ylashiga bir necha sabablar bor. Bu yerda muammolar bor deb bo'lgan. Muammolar bor, yaxshi taraflar bor, qizig'i yo'q. Bu yerda siz taraf va narigi taraf bo'yicha gap ketyapti. Demak, siz o'zingiz taraf va narigi taraf bo'yicha gapirishingiz kerak. Ketdi. Endi hosting international sports events bor. Highlight qilib qo'ydim. Bu yerda ham o'sha narsa bor. Ikkinchi highlight qilmoqchi bo'lgan narsam bu coherence cohesionga oid. Siz agar coherence cohesiondan 8 plus olmoqchi bo'lsangiz, virgulsiz bog'lovchilardan foydalanishingiz kerak.
virgülsüz bağlovchilar nimalar? Bu o'sha virgül bilan ishlatmaydigan, birinchidan, ikkinchidan, boshqachalab aytganda shunga o'xshagan so'zlar. Misol uchun firstly, secondly, finally deganda uchalasi virgulli bog'lovchilar. Chunki firstlydan keyin virgul keladi, secondlydan keyin virgul keladi, finallydan keyin ham virgul keladi. Lekin menda nima bo'lyapti? One reason is related to virgul bormi? Yo'q. Another point worth mentioning is that virgul bormi? Yo'q. Shunga o'xshab virgulsiz keladigan less common bog'lovchilarda, ya'ni birinchidan, ikkinchidan degan, ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi ideyangizga beradigan shunaqa linking wordlarda less commonidan virgulsizdan ko'proq ishlatadigan bo'lsangiz, hammasida emas, lekin ko'proq ishlatadigan bo'lsangiz essayingizda siz coherence cohesion bo'yicha, aynan cohesion linking bo'yicha 8 plusga deserve qilishingizni ko'rsatgan bo'lasiz. Bu yerda nima bo'lgan? One of which is that deb turib grammatik noto'g'ri ketgan o'zi. Ikkinchisi, ya'ni secondly deb turib o'zining ideyasini berib ketyapti. Virgulli bog'lovchilardan foydalanishda muammo yo'q. 6 da lekin qanaqa muammo? Faqat virgulli bog'lovchilardan foydalanadi degan. Siz agar faqat shu firstly, secondly, finally, first and foremost, moreover, furthermore, in addition, additionally, also shunga o'xshagan virgulli bog'lovchilardan foydalanayotgan bo'lsangiz, coherence cohesionga 6 olasiz. Chunki siz virgulsiz bog'lovchilardan foydalanishingiz qobiliyatini ham ko'rsatib ko'rishingiz kerak va qanchalik ko'p foydalana olsangiz ulardan, qanchalik ko'p bitta bori paragrafda umuman haliga gapdan gapga o'tganda virgulli bog'lovchilardan foydalanmagan holatda yoza oladigan bo'lsangiz, shunchalik o'sha paragrafingiz uchun va o'sha essayingizda coherence cohesionga 8 plus olish ehtimolingiz oshib ketadi. Bu yerda demak one reason is related to, bitta sabab shunga aloqador, chunki sabab beryapman-ku. Ikkinchi aytib ko'rishim, aytishga arzirli point shuki deb turib, virgulsiz bog'lovchilardan foydalanyapman. Endi bundan tashqari men o'zimda highlight qilgan yana bitta narsa bor. Discussion savol turida narigi tarafda kuchsiz, o'zingiz tarafda kuchli qilishingiz kerak. Narigi tarafda kuchsiz, o'zingiz tarafda kuchli qilishingiz kerak va bu narsani biz modal verblarni ishlatish orqali odatda qilamiz. Narigi tarafga siz weak verblardan, ya'ni kuchsiz fe'llardan foydalanishingiz kerak va o'zingizga kuchli fe'llardan foydalanishingiz kerak. Kuchsiz fe'llarga o'sha perhaps endi fe'l emas. Perhaps, probably, likely, might, may, can sometimes shulardan foydalanishingiz bo'ladi. Yoki o'sha sometimes, in some cases, in some places, some people, in some countries deb turib somedan foydalansangiz bo'ladi. O'zimiz tarafga kuchaytirish uchun odatda often, tend to ham often degani likely to yoki highly likely to yoki present simple o'zi yoki o'sha sometimes o'rniga many times yoki in some places o'rniga in many places, some people o'rniga many people, in some cases o'rniga in many cases. Shular orqali narigi tarafda kuchsiz, o'zimiz tarafda kuchli qilamiz. Bu yerda can only be done nimaga highlight qildim? Sizga 8 plusdan ushlab turgan bitta muammo bor. Bu muammo over generalization. Over generalization nima? Umumiylashtirish. Ya'ni bu yerda aytayaptiki, biz buni faqatgina mahalliy uylarni buzibgina qila olamiz. Bunaqa gapirish faqatgina variant shu, faqat to'g'ri yo'l shu, faqat shu orqaligina qila olamiz deyish bu umumiylashtirish bo'ladi. Chunki bu narsa 100% to'g'ri deyapsiz, lekin 100% to'g'ri deyish umumiylashtirish over generalization bo'ladi-da, bu 8 ga olib chiqa olmaysiz. Task response'dan 8 olishda bitta requirementlardan bittasi, bitta requirementlardan bittasi deyman, 8 plus olmoqchi bo'lsangiz, qilishingiz kerak bo'lgan ishlardan bittasi, eng muhimlaridan bittasi bu over generalization'dan qochish. Aynan o'sha over generalization'dan qochishda hozirgi modal fe'llar, o'sha sometimes adverblar sizga yordam beradi. Endi uni narigi tarafga kuchsizrog'ini, o'zingiz tarafga kuchliroqini ishlatish bu bitta san'at. O'sha narsani to'g'ri qila olsangiz, discussion essay turida siz task response'dan aynan discussion uchun 8 plusga deserve qilishingizga yana bitta sabab bergan bo'lasiz examinerga. Qilmaydigan bo'lsangiz, bo'ldi, task response'dan 8 ga goodbye desiz ham bo'laveradi. Bu yerda can only be done dedimi? That's it, done. Bundan tashqari pastdagi gapda ham bu xarajatlar doim iqtisodiy benefitlardan ustun keladi deyapti. Prosta far outweigh deb turib present simple ishlatgan xolos. Lekin muammo shundaki present simple bilan u doimiy to'g'ri bo'lgan narsalar uchun to'g'rimi? Men bu yerda yashayman degan doimiy to'g'ri bo'lgan narsa. Bu degani 100% to'g'ri har doim. Bu yerda bu xarajatlar doim iqtisodiy foydalardan ustun keladi deb qo'ygan. Ikkinchi marta ishlatdimi? Bo'ldi. Bitta xatoda ikki marta qildimi? Task response'ga hech qachon endi 8 olmayman. Chunki over generalization'dan qochilmadi. Bir marta bo'lsa okay, slip bo'lishi mumkin, lekin ikki marta bo'ldimi? Bu endi kechirilmaydi task response'ga. Bu
essay hech qachon 8 plus olmaydi. 8 plusli men essayim desa, har bittasida nima qilyapman? Mana misol uchun birinchisida many countries may deganman, if deganmanda keyin perhaps deganman, keyin pastidagida can deganman va shu orqali nima qilyapman? Har bitta bergan gapimda men over generalizationdan qochishga harakat qilyapman. Va narigi taraf bo'lganligi uchun ham kuchsizlashtirish uchun perhaps, many countries may va can'dan ikki marta foydalanib qo'yapman. Bo'ldi. That's it. Shu xatolar tufayliga, ya'ni bitta coherence coaching'ga virgulli bog'lovchilardan foydalanmaganligim uchun va over generalizationdan qochganim uchun ham meni essayim 8 plus bo'lish ehtimoli yuqoriroq. Bu essay o'sha narsalar kam bo'lganligi uchun yoki yo'q bo'lganligi uchun ham 6 olish ehtimoli katta task response va coherence coaching uchun. Endi keyingi body paragraph'ni ko'radigan bo'lsak ham o'zingiz uchun bitta o'qib chiqing. Shu yerda pauza qiling va o'ylab ko'ring. Qanaqa muammolar bor? Grammar'dan xavotir olmang, vocabulary'dan ham unchalik ko'p o'ylanmang, chunki vocabulary'dan o'sha artikl o'qiganlik uchun muammo bo'lmayapti katta ehtimol bilan. Vocabulary'dan 6.5 da essay 7 olsa kerak. Vocabulary o'zi uchun. Lekin grammar'ga aniq 6 oladi, task response'ga aniq 6 oladi, coherence coaching ham katta ehtimol bilan 6 oladi-da. Natijada 3 ta 6 bitta 7 bo'lsa, o'zi overall essay 6 bo'ladi. Shunchaki coherence coaching'ga balkim 7 qo'yish mumkin examinerda. Xo'p, endi ko'radigan bo'lsak, bu yerda topic sentence'da qilingan xato mavzuda aytilmaganligi. Aytdim-a, mavzuda aytib o'tishingiz kerak. Har bitta paragrafda birinchi gapida mavzu nimaligini qayta-qayta eslatib turishingiz kerak. Bu yerda mavzu nima edi? Xalqaro sport musobaqalarini o'tkazish. Hosting international sports events. O'sha narsani qilmadi bu. Done. Task response 6. Men nima qildim? Benefits of deb turib, mavzuda aytib qo'ydim. Endi yana nima qilyapman men? Tepada monona qarshi view, ya'ni o'sha xalqaro musobaqalarda sport musobaqalarini o'tkazishga monona sabab ko'ra qarshi view deyapman-da, lekin uni foydalari nisbatan ancha yaxshiroq. More significant in comparison degani foydalari nisbatan ancha yaxshiroq deyapman. Endi o'zim firstly ishlatyapman, lekin bir martagina bitta shu joyda virgulli bog'lovchidan foydalanibman. Keyingisida also ishlatganmanmi? Yes. Lekin also da gapni ichida ishlatganim uchun, gapni boshida virgul bilan ishlatmaganligim uchun bu ham virgulsiz bog'lovchiga kirib ketaveradi. Shuning uchun menda bor yo'g'i firstly ishlatilgan, despite these concerns ishlatilgan, xolos. Ikkita body paragraph bo'ylab ikkitagina virgulli bog'lovchi ishlatilgan. Boshqa umuman ishlatilmagan. Siz o'zingiz body paragraphingizga qarang. Agar sizda shunaqa bitta body paragraphingizda umuman virgulli signal beruvchi linking wordlardan foydalanmagan bo'lsangiz, siz katta ehtimol bilan yaxshi yo'lda ketyapsiz. Agar deyarli har bitta gapingizni bir-biriga bog'lashcha o'sha virgulli bog'lovchilardan foydalanayotgan bo'lsangiz, siz coherence coachingga 6 olasiz va bu narsani o'zgartirishingiz kerak. Qanaqa qilib? Menga o'xshagan high level yozilgan essaylarni analiz qilasizda. Birinchidan, ikkinchidan, uchinchidan deb turib, umuman o'zi idealarni qanaqa qilib beryapti va qanaqa qilib explanation beryapti virgulli bog'lovchilardan foydalanmagan holatda. Shuni o'zingizga analiz qilasiz, kerak joyini olasizda, o'zingiz essayingizda ishlatasiz, dan. Xuddi shu narsani men o'zim qilganman, artikldan boshqa yerdan ko'rib qoldimmi, essayimda ishlatganman va shu narsani hozirgacha qayta-qayta qilganim uchun coherence coaching bo'yicha bemalol 8 plus olishimga confidentman va o'zi tasdiqida 3 marta adashmasam o'g'ril 9 ball olganman. Xo'p, endi in additionda nimaga highlight qilib qo'ydim? Bu yerda ideani undan oldingi gapda bergan, in additionda oldingi gapda ideani berganda develop to'liq qilmagan. Bitta idea berdingizmi? Kamida bitta yana qo'shimcha gap unga yozishingiz kerak agar task response'ga 8 plus olmoqchi bo'lsangiz. Shuning uchun ham 3 ta idea bermay qo'ygan messejlarimda, chunki 3 ta idea bersam, bunga hammasiga yana bittadan gap qo'shadigan bo'lsam, 6 ta gap bo'ladi, topic sentence'dan 7 ta bo'ladi, ba'zan yana bir ikkita gaplar qo'shilib bo'ladi, ko'p vaqt ketib qolyapti. Undan ko'ra, har bitta paragraf uchun optimal 2 ta variantga o'tib olganman. Ya'ni 2 ta idea beraman, bitta topic sentence, 2 ta idea berdim, ularga yana bittadan gap qo'shamanda, shuna qilib, bitta ideam uchun 2 ta gap yozib, 2 ta ideam uchun 4 ta gap yozib, topic sentence qo'shib 5 ta gap qilib, uni yaxshilab uzun develop qilamanda bo'ldi. Shu orqali task response'ga 8 plusga deserve qilishimni ko'rsataman. Shu narsani qilganimdan keyin task response'im 8 plusdan tushmayapti. Bu yerda nima qilgan? One of the most significant advantages degan u, lekin bitta gap aytib to'xtab qolgan. O'shanga yana bitta gap qo'shib qo'yganda edi, task response'a 7 plusga chiqqan bo'lardi. Lekin shu narsani qilmadimi? Ya'ni bitta ideyaga bitta gap berdingizmi? U bilan chuqur kirmadingizmi ichiga? 7 olishingiz mumkin maksimum, lekin 8 olamiz task response uchun. Endi in addition nimaga highlight qilib qo'ydim? Bu yana o'sha virgulli bog'lovchilardan foydalangan. For instance ham virgulli bog'lovchilardan foydalangan. Endi for instance, for example'lar okay, ishlatishingiz buni ishlatmay demayman, lekin uni ham virgulsiz variantlarini topishingiz mumkin va ishlatishingiz mumkin. O'shinga harakat qilish yaxshiroq.
Endi for instance-dan keyin oxirgi gapda 6.5 da men highlight qilib qo'ygan narsam shuki, bu hammasini hisobga oladigan bo'lsak, iqtisodi country'da budget uchun bu narsa foydali degan gap, o'sha tepadagi gapni qaytarib qo'yishda Cohen's Cohen deyman. Task response jihatdan bu gapni qaytarish bo'ldi. Bu ham task response 6 ga tushiriladi. Bunaqa tepadagi gaplar hisobga oladigan bo'lsa, deyishingiz qachonki okay bo'ladi, qachonki bitta ideyangiz bo'lsa. Lekin bunaqa ikkita ideyangiz bo'ladigan bo'lsa, shularni hisobga oladigan bo'lsak, iqtisodiy jihatdan, moliyaviy jihatdan mamlakatga foydali bo'ladi deyishingiz, bu prosta gapni qaytarib qo'yapsiz xolos. Siz undan ko'ra o'sha example berib oldingizmi? Gapda iqtisodiyotga foydali deb bo'ldimi? Bo'ldi. To'xtatishingiz kerak xolos. Uchinchi gapingiz foydali emas. Qanaqadir o'sha undan oldingi gapga chuqurroq kirsa kirsin, bo'lmasam bo'ldi. Qaytarmasin. Xo'p, men o'zimda qolgan so'zlarimda nimaga highlight qilganman? Har bitta gapimda deyarli, har bitta gapimda emas, har bitta ideyamga deyarli ikkitadan gap berib ketganimni ifodalash uchun. Birinchi first deyapman-da, qarang. Stimulate the local economy deyapman. Keyin qanaqa bo'lishini tushuntirib beryapman. When bilan it deyapman-da. Keyin bu nimaga olib kelishini ham tushuntirib beryapman. Bitta ideyaga 3 ta gap. Endi can also deyapman-da. Bu yerda ham nima qilyapman? Ideyani beryapman. Keyin bu narsani chuqurroq tushuntirib beryapman qanaqa bo'lishini. Keyin bu qanaqa foydalarga olib kelishini leading to bilan aytyapman-da. Keyin bu benefitlar o'sha sport musobaqalarini o'tkazib bo'lgandan keyin ham qolishini, anchadan keyingacha qolishini aytyapman. Bunda ham ikkinchi adiyam uchun 3 ta gap ishlatyapman. Agarda siz har bitta gapingiz uchun shunaqa, har bitta ideyangiz uchun idea berdingiz, explanation berdingiz, keyin what's the result? Natijada nima bo'lishini ham aytib berib, bitta ideyangiz uchun shunaqa 3 tadan gap qila oladigan bo'lsangiz, task response-ga aniq, agar o'sha narsalar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa 8+ olasiz. Menda o'sha narsa bor bu paragrafda. Bu paragrafda esa yo'q. Bu yerda keraksiz gap oxirida qo'shib bo'lgan, basically tepadagi narsani qaytarib va birinchi gapida, birinchi ideyasida to'liq develop qilmagan. Shuning uchun ham bu yerda bir taraf demak, task response'dan 6 ga tushib ketyapti, coherence coaching'dan 6 ga tushib ketyapti, bu tarafda esa o'sha narsalar 8+ bo'lib yotibdi o'zini isbotlari bilan. Xo'p, endi conclusion keladigan bo'lsa, conclusionni soddagina tushuntirib beraman. Xo'p, bu yerda 6-6.5 da muammolar nima? Yana o'sha mavzuda aytmagani. Ya'ni qaysi, demak, bu yerda sport musobaqalarini o'tkazish. O'sha sport musobaqalarini o'tkazishda umuman aytmadimi? Bo'ldi. That's it. Task response yana 6. Bu yerda men nima dedim? O'zimni bergan idealarni ozgina summarize qilib qo'ydim va aytayapman. O'sha international sport eventlarini o'tkazish generally pozitiv narsa. To'g'ri, monomonomga oid concernlarimiz bor, demak tashvishlarimiz bor-u, lekin bu narsa odatda pozitiv development. Va aytayapman-da, o'sha benefitlari nima edi? Turizmning oshishi va global imageda yaxshilanishi luboy uni orqasidan keladigan downside-lardan ancha ustunroq va shuning uchun ham bu eventlarni o'tkazish har qanday, demak, mamlakat uchun zo'r investment. It's a worthwhile investment, degani zo'r investment. That's it, bo'ldi. Bu yerda conclusionni men o'zimni task response'da yana ham o'sha 8+ga olib chiqadigan narsa nima bo'lgan? Essay davomida ishlatgan idealarimiz summarize qilishim. Lekin siz bu narsani, ya'ni o'sha ishlatgan idealaringizni summarize qilmagan holatda ham, agar o'sha introductiondagi ikkinchi gapni kimlardir bunga qarshi yo'q, lekin men bu narsaga support qilaman, bu narsani pozitiv deb hisoblayman deb turib oxiriga for the reasons stated above deb turib, ya'ni yuqorida keltirilgan sabablarga ko'ra deb qo'ysangiz ham task response'ga 8+ olishingiz mumkin. Shunchaki men oxiriga yozgan 3 ta essayimda, o'sha taskga 9 olgan essaylarim deyarli hammasida conclusionda o'zim bergan idealarni summarize qilganim uchun shunaqa chiqdimi deb o'ylab qolganman. Lekin ko'pchiligilar task response'dan 9 ga harakat qilmayapsizlar deb o'ylayman. Shuning uchun sizlar agar writingda o'zidan 8+ olmoqchi bo'lsanglar yoki shunchaki 8 olmoqchi bo'lgan taqdirlarda ham conclusionda asosiy idealarni summarize qilib ketishinglar umuman shart emas. Bu narsani men o'zim 8dan 9 ga yurish uchun qilyapman. Siz holat shunchaki 6.5 dan 7+ ga o'tish bo'ladigan bo'lsa, bu siz uchun challenge emas. Hattoki 7.5 dan 8 ga o'tmoqchi bo'lsangiz ham bu narsani requirement sifatida sizga o'rganing deb aytmayman. Chunki o'zim writing 8 ga chiqqunimgacha conclusionda asosiy idealarni umuman summarize qilmaganman. Xo'p, bo'ldi. Shu bilan ko'ryapmiz. Asosan task response va coherence cohesion bo'yicha xatolar ketgan, grammatik xatolari hali kirmadi. Vocabulary bo'yicha xatolar ikkala tarafda deyarli kam, vocabulary ikkala tarafda ham zo'r ishlatilgan, lekin menda task response
coherence cohesion va grammar jihatdan ustunlik bo'lgani uchun ham men esam 8 plus bo'lyapti, a bu esda 6-6 yarim bo'lyapti. Asosiy bugun o'rgangan narsalarimiz sizga 6-6 yarim ushlab turadigan narsalar, bittasi overgeneralization, umumiylashtirish, ikkinchisi virgulli bog'lovchilardan foydalanish, bu coherence cohesionga va idea developmentdan bitta ideyaga bitta gap berib qo'yishingiz va bitta ideyaga 2-3 gap berishingiz task response 8 plusga olib chiqadi. Shunga o'xshagan muhim narsalar o'rganib chiqdik. Endi hozir shu o'rgangan narsalarimiz bo'yicha o'zingiz esselarga bitta yana ko'z yugurtirib chiqing. Agar shu 6-6 yarimlik essay qilingan xatolar bo'ladigan bo'lsa, siz essayingiz ham shu sabablarga ko'ra 6-6 yarim oladi. Endi 8 plusga chiqmoqchi bo'lsangiz, shu 8 plusdagi essaylardagi steplarni hammasiga amal qiling. Vergusiz bog'lovchilardan foydalanishga harakat qiling. Har bitta ideyangizga 2 yoki 3 gap berishga harakat qiling va mavzuni to'g'ri paraphrase qiling. Bo'ldi. Shu bilan bu darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlarga ma'qul keldi va shunga o'xshagan yana ham bundan ham foydaliroq sizlarga zo'r kontent beradigan ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini o'zimizni Azon kanalida kuzatishingiz mumkin. Buning uchun YouTube kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan keyingi darsda ko'rishguncha, see you.